Koronavirus hamon insoniyat oldidagi jiddiy muammolardan bo'lib turibdi. Kuniga 100 minglab yangi holatlar qayd etilyapti. Bozostdagi infeksiyaning yangi shtammlari ham paydo bo'lmoqda. Mamlakatimizda kasallikka qarshi kurash tadbirlari doirasida immunizatsiya ishlari boshlanib, yangi vaksina sinov jarayonlaridan o'tkazilayotganidan xabaringiz bor. Bugun emlash jarayonlari qanday kechmoqda? Batafsil ma'lumotni mutaxassisdan eshitamiz. Vaksinani O'zbekistonda klinik sinovlarni amalga oshirilishi bu O'zbekiston Respublikasining nufuzi qolaversa ilmiy salohiyatiga berilgan bir baho sifatida qarash kerak. Hozir Xitoy davlatini vaksinasi O'zbekistonda klinik sinovlardan o'tayapti va biz 5000 odamni ushbu kasallikka qarshi emlashni rejalashtirganmiz. Eng qizig'i shu bugungi kunga qadar aynan mana shu klinik sinovlarda ishtirok etish niyatida murojaat qilganlarning soni 8000 dan ko'proq bo'ldi va ularni 7900 dan ortiqrog'i bilan aynan o'sha emlashga rozilik to'g'risida shartnoma imzolandi. Albatta, emlash kerak bo'lgan aholi qatlami jiddiy sinovlar orqali, jiddiy kuzatuvlar orqali tanlab olinishi kerak. Shuning uchun har bitta emlanadigan aholi qatlami dastlab tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi, laboratoriya instrumental tekshiruvlardan o'tkaziladi va undan keyingina emlash uchun aytaylik mumkinligi to'g'risida bir xulosa qilinadi. Koronavirus kasalligiga immunitet hosil bo'lish darajasini baholashimiz uchun ushbu tanlab olingan ko'ngillilar 2 marotaba emlanishi kerak. Agar hozirgi paytda o'sha 1 marotaba emlanganlarning soni 3917 nafarni tashkil etayotgan bo'lsa, 2 marotaba emlanganlarning soni 120 nafarni tashkil etyapti. Vaqt o'tgandan keyin biz ularni barchasini tekshirish orqali ularda immunoglobulin G, ya'ni antitanachalarni hosil bo'lganlik darajasiga qarab vaksinani samaradorligi baholanadi. Hozirgacha biz emlanganlarni tekshirish barobarida aniqladikki, vaksinadan keyin juda bir yaxshi immun tizimi shakllanyapti. Ommaviy vaksinatsiya haqida gap ketgan paytda bu yerda bir necha imkoniyatlar borligini biz e'tiborga olishimiz kerak. Birinchidan, O'zbekiston Respublikasi koronavirus kasalligiga qarshi ishlatiladigan vaksinani samarador ekanligini tasdiqlovchi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini hujjatiga ega bo'lgan vaksinani O'zbekistonga olib kelish taraddudida. Mana hozirgi paytga kelib Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bitta vaksinani, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarini Pfizer va Germaniya davlatini BioNTech kompaniyalar tomonidan ishlab chiqarilgan vaksinani samarador sifatida tan oldi. Lekin bu vaksinani saqlash tizimi, ya'ni sovuqlik zanjiri alohida bir talablarni o'z ichiga oladiki, vaksinani saqlash uchun minus 70 gradushlik muzlatgichlar kerak bo'ladi. Albatta, O'zbekistonda minus 70 gradushlik muzlatgichlar bor, ulardan bir nechtasi bor. Shuning uchun ham dastlabki bosqichda O'zbekistonga ushbu vaksinadan 100 ming doza olib kelib va 28 kun oralig'ida 50 ming aholini emlab va ulardagi aytaylik bir immunitet darajasini bir yuqori darajaga ko'tarib olish maqsadidamiz. Dastlabki bosqichlarda biz 65 yoshdan yuqori yoshda bo'lganlar, surunkali kasalligi bo'lganlar, tibbiyot xodimlari, maktabgacha ta'lim muassasalari va ta'lim muassasalari xodimlarini, saxovat muruvvat uylari tarbiyachilari va xodimlarini qamrab olishni maqsad qilib olganmiz.